40 rekat emas, 2 rekat okuyun, zor okuyun. Donugulga keltirib qo'ying. Bizde yorvoribdimi deydi-yu, yorvoring namoz o'qishdi. Tasbih bor-u, ayting 1755 ta emas, 14 ta ayting. Yorvoring aytishdi. Alhamdulillah deb yarki chiqsin. Aniq chiqsin. Hali pismayib, ayib ish qilayotgan odamga o'xshab salom beradiganlar bo'ldi. Salomingiz deydi. Nima degani u? Assalomu alaykum deguni. Faxr bilan ayting. Bu biz mu'minlarni salomlashishimiz bu. Salom bergandan keyin alik oling va alaykumussalom. Himmat qilsangiz rahmatullohni qo'shing. Bu subhanalloh, bu alhamdulillah, assalomu alaykum yo Qur'on o'qish bu pismayib, qo'rqib qiladigan ish emas bu narsalar. Qur'on bu Rabbimizning kalomi.